Hamaga assalomu alaykum. 14-noyabr kuni bo'lib o'tadigan 79-chi topik imtihoniga ro'yxatdan o'tgan kuzatuvchilarimizni topik 2 master class darslarimizga taklif etib qolamiz. Darslarimiz 1-oktyabrdan 14-noyabrgacha, dushanbadan shanbagacha har kuni soat 21:00 da bo'lib o'tadi. Darslarimiz davomida biz 1-oktyabrdan 15-oktyabrgacha titki o'rganamiz. 16-oktyabrdan 30-oktyabrgacha ilki o'rganamiz va 1-noyabrdan to imtihon kuniga qadar sigi yozishni o'rganamiz. Darslarimizda har bir titki, ilki, sigi imtihonlarining har bir sharti bo'yicha vaqt tejash, qayerlarga ko'proq e'tibor berish, kalit so'zlar va javoblarni topishni oson yo'llari kabilarni o'rganamiz. Batafsil ma'lumotni shaxsiy kabinetga yozish orqali yoki ushbu telefon raqamlar orqali olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Suhbat qilganim andayo.